O'zbekiston karantinga yopiladimi? Mirziyoyev izoh berdi. O'zbekistonda hududlardagi virusga qarshi kurash shtablarining faoliyati kuchaytiriladi. Bu haqda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tibbiyot sohasini isloh qilishga qaratilgan videoselektorda aytib o'tdi. Hech qayerni yopmaymiz, ammo ogohlantirish kerak. 300 kishilik to'ylar o'tkazish boshlab yuborildi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Bosh vazir Abdulla Aripov viloyat hokimlari bilan birga 3 kun muddatda virusga qarshi kurashish bo'yicha hududiy shtablar faoliyatini kuchaytirishni ta'kidlandi. Joriy yil boshida kuniga o'rtacha 30-40 nafar bemor aniqlangan bo'lsa, mart oyi o'rtalarida bu ko'rsatkich 160-180 nafarni tashkil etmoqda. Kasallikning o'ta og'ir kechishi, hattoki o'lim holatlari ham qayd etilmoqda. Buning sababi ko'pchilik fuqarolar xotirjamlikka berilib, tibbiy niqob taqish, ijtimoiy masofani saqlash, antiseptik vositalardan foydalanish kabi karantin talablariga befarq bo'lib qoldi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Bunda tunu kun ishlaydigan kal markazlar va mobil brigadalar faoliyatini yo'lga qo'yish kerakligi qo'shimcha qilindi. Bundan tashqari bosh vazir o'rinbosari Behzod Musayev va sog'liqni saqlash vaziri Abduhakim Hojiboyevga bir hafta muddatda dori-darmon va himoya vositalarining kamida 3 oylik zaxirasini shakllantirish ko'rsatmasi berildi. Prezident Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevni alohida ogohlantirdi. U poytaxtda nazoratni kuchaytirishi kerakligini qo'shimcha qildi. Gulnora Karimovaga tegishli bo'lgan mehmonxona va oromgoh sotuvga qo'yildi. Poytaxt biznes majmuasi, Ichan qala mehmonxonasi, Bildirsoy oromgohi, Sijjak dam olish maskani, Malika savdo majmuasi sobiq respublika birjasi sotuvga qo'yildi. Sotuvga qo'yilgan Gulnora Karimovaga tegishli oromgoh qanday ko'rinishga ega? Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Toshkent shahri va viloyatida bir nechta obyektlar sotuvga qo'yilganini ma'lum qildi. Ular orasida O'zbekiston birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga tegishli bo'lgan Sijjak dam olish oromgohi ham bor. Bu haqda Daryo xabar bermoqda. Oromgohda mehmonxona, bir nechta hovuz, amfiteatr, kottej va boshqa inshootlar mavjud. Ushbu oromgoh 2017-yilning 10-fevralida jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudi ajrimi bilan musodara etilgan. Keyinchalik musodara qilingan ushbu hashamatli qarorgoh ichidagi barcha jihozlari bilan Otabek Umarov raisligidagi O'zbekiston triatlon federatsiyasiga tekin foydalanishga berildi. Ammo oxir-oqibat ushbu dam olish maskanini ommaviy savdolar orqali shaffoflik prinsipi asosida sotuvga qo'yishga qaror qilindi. Ayni paytda Davlat aktivlarini boshqarish agentligi tasarrufidagi mazkur majmuaning umumiy yer maydoni bino va inshootlari bilan birgalikda 5.38 gektarni tashkil etadi. Spot Sijjak dam olish oromgohining agentlik tomonidan olingan panorama suratlari taqdim etildi. Davlat aktivlarini boshqarish agentligi xabariga ko'ra, aktivlarni sotish 2 bosqichda o'tkaziladi. Birinchi bosqichda talabgorlar saralanadi, jumladan savdolarda qatnashish uchun talab qilingan hujjatlarning to'g'liqligi, zakalat puli kelib tushganligi, davlat aktivlaridan kelgusida foydalanish yo'nalishlariga qo'yilgan talablarga nisbatan talabgor tomonidan taklif etilgan biznes konsepsiyasi loyihasining maqbul yoki maqbul emasligi ko'rib chiqiladi. Ikkinchi bosqichda talabgorlarning tijorat takliflari sotib olish narxi va to'lovni amalga oshirish muddati hamda to'lov qobiliyati baholanadi. Qayd etilishicha talabgorlar bir yoki bir nechta takliflar taqdim qilishi mumkin. Bunda har bir davlat aktivi bo'yicha takliflar alohida beriladi. Agarda talabgor davlat aktivini sotib olish to'lovini bir oydan ko'p muddatlarda, ko'pi bilan 36 oy amalga oshirishni taklif etsa, uning narx taklifi ushbu muddatlarni inobatga olgan holda belgilangan tartibda joriy qiymatga keltirib baholanadi. Ma'lumot uchun Gulnora Karimovaga tegishli deb ko'rib kelingan Ichan qala mehmonxonasi 2013-yilda uning saltanati qulashi ortidan bir necha yil faoliyat yuritmadi. O'sha kezlarda mehmonxonaning qimmatbaho o'yma eshiklari tegishli tashkilotlar tomonidan muhrlangan edi. Gulnora Karimova 2012-yilda ushbu mehmonxonada o'ziga tegishli Guli attorlik buyumlari brendining yangi mahsulotlari taqdimotini o'tkazgan. Marosimda Turkiyaning muhtasham 100 yil seriali bosh qahramoni Halit Ergench ham mehmon bo'lgan edi.
Shuningdek, sijjak dam olish oromgohi ham O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning to'ng'ich qizi Gulnora Karimovaga tegishli bo'lgan. Oromgohda mehmonxona, bir nechta hovuz, amfiteatr, kottej va boshqa inshootlar mavjud. Ushbu oromgohga 2017-yil 10-fevralda jinoyatlar bo'yicha Toshkent viloyat sudi tomonidan sanksiya qo'yilgan. Keyinroq oromgoh O'zbekiston triatlon federatsiyasiga mashg'ulot baza sifatida foydalanish uchun berilishi rejalashtirilgandi. Bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining tegishli qaror loyihasi ishlab chiqilgandi.